Assalamu alaykum va rahmatullahi va barakatuh. Bugungi mavzuyimiz bizlar uchun ter tekkan, sochlariga oq oralagan otajonlarimiz haqida suhbat quramiz. Oilam bolam chaqam deya musofir yurtda yurgan, ertayu kech tinmay mehnat qilgan, uxlolmay tunlar bedor bo'lib, biz farzandlar uchun ter to'kkan, sochlariga oq oralagan, yuzlariga ajin muralagan, uzun o'ylamay bizni o'ylagan, otajonimsiz halol mehnat qilgan, qarilikni bo'yinga olmay, bemorlikka quloq solmay, mehnat qilib charchamagan dadamsiz. Fidokorim, jonkuyarim, otamsiz, barcha o'g'illar sizga o'xshasin. Ilohim, niyatim ushalsin. Inshaalloh nasib etsa bir kun, Alloh sizlarni Baytullohga chorlasin. Siz men uchun yagona jonajon, kecha edim mittigina bolajon. Halol mehnatlaringiz evaziga jannatlarda toj kiydiray otajon. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.